Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farruh akani telefon raqamlariga to'g'ri tushdikmi? Ha, Farruh aka, biz Telegram ijtimoiy tarmog'ida faoliyat olib borayotgan Dil izhorlarim tabrik loyihasidan qo'ng'iroq qilayotgan edik. mhm. Bugungi Shukrona ayyomingiz bilan tabriklaymiz akajon. Rahmat. Ushbu Joningiz sog' bo'lsin. ushbu qutlug' kunda barcha yaqinlaringiz baxtiga, tanu joningiz sog' salomat bo'lsin, umringiz uzoq va rizqingiz butun bo'lsin akajon. Rahmat, aytganingiz kelsin. Yaxshi niyatlaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin. Akajon, bizga tiklash maqsadida yaqin insonlaringiz tabriknomalar yuborishgan edi. Mhm. Bizga 5 daqiqa qimmatli vaqtingizni ajrata olasizmi? Ularni o'qib bermoqchi edim. Iltimos qilishgan albatta. Albatta bemalol. Juda ham yaxshi. Kimdan kelgan deb o'ylaysiz? Mana shunday syurprizli tug'ilgan kun tabriklarini qaysi yaqin insonlaringiz qilishi mumkin? Kimlardan ko'proq kutasiz? Bitta o'g'aylim bilan ukam bor, o'shalardan bo'lishi mumkin, yoki oila a'zolarim, xotinim bilan singlim. Juda ham yaxshi. To'g'ri aytasiz. Ularning har birlari bo'lishi mumkin. Ammo bu safargi tabrikni qalbingiz baribir sezadi. Mehribon ayolingiz Shahzodaxon opa tomonidan yo'llangan. Shuningdek, ularga hamrohlikda shirin farzandlaringiz Ko'hinur, Ravshanxon va Xonzoda va barcha yaqinlaringiz sizni chin qalbidan qutlashmoqdalar akajon. Boshim osmonga yetdi, jonlari sog' bo'lsin ularning ham. Juda ham yaxshi. Akajon, hozir sizga ularni dil izhorlarini, qalbdan chiqqan satrlarini o'qib beraman. Diqqat qiling. Albatta. Assalomu alaykum barchamiz uchun birdek qadrli bo'lgan mehribonimiz, suyangan va ishonganimiz. Bugungi muborak kuningiz payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga ummat bo'lib dunyoga kelgan kuningiz muborak bo'lsin. Umringiz uzoq, tanu joningiz doimo sog' salomat bo'lsin. Biz kabi yaqinlaringiz baxtiga hamisha omon bo'lib yuring. Alloh qolgan umrimizni sizdan bir lahza ham uzoqlashtirmasin. Har bir onni birga o'tkazishlikni nasibu ro'za aylasin. Boshimizga toj, umrimizga yo'ldosh, qalbimizga quvonch bo'lgan insonim. Bu kunda qarshilayotgan yangi yoshingiz, niyat qilgan barcha xayrli maqsadlaringiz amalga oshadigan yil bo'lsin. Umringizga va rizqingizga Allohim shu qadar baraka bersinki, doimo ehson qilguvchi, qo'li ochiq insonlar qatorida bo'ling. Duolaringiz, niyatlaringiz va orzularingiz ijobat bo'lishini tilayman. Biz sizni barchamiz juda ham yaxshi ko'ramiz. Boringizga ming bora shukrlar keltiramiz. Inshaalloh Allohning muqaddas uyi Baytullohga birgalikda takror va takror borishlik nasib etsin. Farzandlarimizning baxti kamolini birga ko'rib, go'zal hayot kechirib, birgalikda qarish nasib aylasin deya ayolingiz chiroyli dil izhorlarini yuboribdilar akajon. Rahmat. Ayolim ham so'zamon inson. Endi ularga ham sizni minnatdorchiligingiz yoki dil izhorlaringiz bo'lsa bemalol aytishingiz mumkin, chunki bilasiz, bu hozir saqlanib qoladi. Kelgusi tug'ilgan kunlaringizda, quvonchli kunlaringizda eshitib, ushbu xotiralarni eslashingiz mumkin, Farruh aka. Albatta, rahmat lekin e'tibor uchun. Sizlarga ham rahmat, ishlaringizga rivoj. Tilaylariga hamrohman. O'zi ham o'ylagan yaxshi niyatlariga o'rtoq bilan erishib yurishning nasib qilsin. Unga bolalarimiz rohatini ko'raylik. Tilagi shu Baytullohga borish avval ota-onamizni jo'natib, ularni ketidan o'zimiz boraylik. Maşallah. Ilohim niyatlaringizga yeting Farruh aka. Barcha niyatlaringiz amalga oshishini tilakdoshimiz. İki qirg'oq, ikki sohil, ikki dengiz kabimiz hislar yashirin. Qilay izhor dil umidvor, o'zidan-da kuchliroq bir senidir yor. Ikki qirg'oq, ikki sohil, ikki dengiz kabimiz hislar yashirin. Qilay izhor dil umidvor, o'zidan-da kuchliroq bir senidir yor. Kel jonim bag'ringga bos, unutay hammasini. Kel kulib uzoq ketma, yar sevaman bitta seni. Hammadan uzoq ketaylik, davru davron surgani. Menga sen bo'lsang bo'lgani.
hammasini. Kel kulib uzoq ketma yar, sevaman bitta seni. Hammadan uzoq ketaylik, davru davron surgani. Menga sen bo'lsang bo'lgani. Sevgidan yurak yonsa, ko'ngilda ishq uyg'onsa, ikkimiz ham oshiqlarmiz. Sevsa-yu dil suymasa, ishq o'tida yonmasa, sarsonu devonalarmiz. Ikki qirg'oq, ikki sohil, ikki dengiz kabimiz, hislar yashirin. Qilay izhor, dil umidvor, o'zidan-da kuchliroq bir senidir yor. Kel jonim bag'ringga bos, unutay hammasini. Kel kulib uzoq ketma yar, sevaman bitta seni. Hammadan uzoq ketaylik, davru davron surgani. Menga sen bo'lsang bo'lgani. Jonim bag'ringga bos, unutay hammasini. Kel kulib uzoq ketma yar, sevaman bitta seni. Hammadan uzoq ketaylik, davru davron surgani. Menga sen bo'lsang bo'lgani. Qalbimga qo'shib hayotimni topshirdim sizga. Kel jonim bag'ringga bos, unutay hammasini. Kel kulib uzoq ketma yar, sevaman bitta